Yaxshi dam olyapsizlarmi? Kam bo'lmanglar. Shu sizlar dam olishlarni eshitib qolib, har bizni ko'raversan, televizordan sal ko'raylik deb keldikda. Sog' bo'linglar. Endi bu joy bir aziz joy. Mana ko'p kelganlar bordir. Yillab har yil kelganlar bo'lishi mumkin. Biz juda qadrli joy, chunki biz mana shu binoni qurilishdan boshlab boshidan shu kungacha doim shu yerdamiz. Kelib ketib. Bu yerda tashkil qilgan, Xudo rahmati, do'stimiz bor edi, Umarjon. Shu yerda главврач i, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdilar. Keyin yo'q edi, bildirmasdan kelib turamiz. Mana o'g'illari davom ettirishyapti ishlarini. Ruhlar shod bo'lsin deymizda iloyim. Omonlik bo'lsin, xursandchilik bo'laversin. Rahmat, salomat bo'linglar. Kam bo'lmanglar. Yap yangisidan bo'lsin. Hop bo'ladi aka. Salomat bo'linglar. Siz orqadan olyapsizmi? Ya orqadan emas, yonboshdan. Yomon aka. Biz yon tomondan oladigan bormi? Bo'ldi, xudo xohlasa. Endi sekin ko'ngildan topib olishga harakat qilamizda. Omon bo'linglar. Odamni kuldirishi bir qiyinda. Neyse qarab tursa kuldir desa, bir qiyinda kuldirish. Topib olish kerak. Keyin topib olsak keyin davom etaveramiz, to'g'rimi? Bir korxonaning boshlig'i, tashkilot boshlig'i ishchilarni yig'ibdida, "San bugun bir xursand qilay, kayfiyatlarni ko'taray" deb o'rtaga chiqib latifa aytib, hammani kuldiryaptimish. Endi odamlar yotib yotib kulyaptimishu, bitta odam hech kulmasmish. Endi kulayotganlar kulmaganga qarab, "Sen nimaga kulmayapsan?" desa, "Men bu yerda ishlamayman" degan. Xo'jayinni hurmatiga kulgan ekan. O'sha xolalar bo'lar ekan, o'sha bemalol "Biz bu yerda ishlamaymiz", kulaveradi, ishlamaydi. Omon bo'linglar. Bu yerda onaxonlar ko'rdik, otaxonlarni ko'rdik, salomat bo'linglar. Yaxshi yillar, onajonlar, omon bo'linglar. Onaxonlarni yarashib kelaveradida, qayerdan kelsiz, onaxon? Qayerdansiz? Harorat Quvada. Quvadan, rahmat, onaxon, o'tirib rahmat, kam bo'lmang. Endi yosh katta bo'lgandan qulog'im yaxshi eshitmay qoladida. Men endi gapiryapman, sizlarga emas. Bir otaxon doktorga boribdi. Doktor, ha. Kampirni mazasi yo'q. Kampirisi nima qildi? Quloq yaxshi eshitmayapti. Qani? Olib kelganim yo'q. Ya. Ha, olib kelmasangiz biz qanday davolaymiz? U qancha masofadan eshitmayapti. Borib bilib keling. O'shani qarab turing, bilishinglar qilamiz. Otaxon uyga boribdi. Keyin doridan kirib.